Assalomu alaykum o'rtoqlar. Sizga menimcha kommentariyalarda videolarning tagida juda ham ko'p so'ragan bo'lsangiz kerak. Frontalni pogrushchik. Bunaqa ekskavatorlar u tomonda betonni mishalkalar turibdi. Oldin ko'p chiqarmaganman. Hozir mana keldik. Mana shu yerda Asia Platform firmasiga bu yerda MST turetskiylar va bu yerda Xitoyda long kinglar turibdi. Orqada betonni mishalka, velichni pogrushchilar hammasi bor. Videoda ko'rsatib beramiz. Narxlari, xarakteristikalari, motor o'tkichlari garantiyasi, lizingi ham, kreditingi ham bor ekan. Abdurahmon aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum, hormanglar, kelinglar. Bizaga aka, menga bitta texnikalaringizni tushuntirib berasiz. Men xuddi klient bo'lib kelganday emas, lekin biz videoga olyapmiz. Ana bu birinchi bo'lib, mana bu long king frontalni pogrushchik aka, necha tonna ko'taradi, qanday rasxodlari, necha pul kuniga ishlaydi o'rtacha? Так, nima deymiz? Mana biz Asia platformamizda frontalni pogrushchiklar, MST, brendli mavi Lonkin i MST-lar mavjud. Mana bu modelimiz misol, mana Lonkin 855 frontalni pogrushchikimiz 3 kubalik 5 tonnani ko'taradi. 5 tonna ko'tar 855. 5, da 855 i 162 otkuchiga ega. Bu joystikli ekan, to'g'rimi? Bu joystikli. Ham buni yangi abrasasi, yangi joystikli. Bu joystik bilan boshqariladi. Kovush balandligi 4.5 baland 4.5 ga 4.5 metrga tokib beradi. Qisqasida tokib beradi, ha? 4.5 metrga tokib beradi, mana bu yerda kovusha, mana kovush balandligi 4.5 metrda. Buni ana bu rasxodlari qanday? Buni rasxodlari sohatiga bir sohatiga 15 sohat. 15 litr, to'y 15 litr. Bir kunda necha sum ishlashi mumkin? Bir kunda endi ishlatishga bog'liq. Mana misol biz o'rtacha mana 8 sohat ishlatish mumkin bemalol. Soati 100 dollardanmi, 200 dollardanmi? Soati endi uni hozir aniqman aytolmayman. O'rtachasi 50 dollar. Yo bo'lmasam, yo 50 dollar kamu, undan ko'proq ishlashi qobiliyatiga ega misol ishlaydi. Mana bu yerda ko'ryapman, mana bu yerda silindri boshqacha, unda silindri boshqacha. Bu modelimiz Lonkin, bu ham brend Lonkin ZL50. Bu modelimizni 855 dan farqi oldidagi o'z bilan orqadagi o'zsi karoch uzun bu uzunroq. Bu modelimiz ZL modelimiz uzunroq i bu qisqasi nima deydi og'ir ishga mo'ljallangan da sharoiti og'ir ishga mana silindrda например mana ko'rsalaringiz 855 silindri o'ziga yarasha mana bu kichkina i mavzimiz mochli silindrlarimiz ZL50 da mochli bu karyerni variantimiz bular. И балонларымыз карьерный бөтті. Бұ 16 литр расходы болсын. Бір сахатыға. 15 литр еді бұ 16 литр? Да, 15 литр. Бұ 16 литр. Моторы қана қатырып тұр бірді? Моторы бұ дейім құдды маңшы мотордан тұрыпты. 62 киловатт. Да, Лонкин мотор тұрыпты. Мотор Euro 2. 162 киловатт час. Турбо компрессор бар? Да, турбо компрессор бар. И простой рейшный аппарат мысал. Простой рейшный аппарат. 6 ta silindrli. Da, da 6 ta silindrli Euro 2 motorimiz turibdi. Xo'sh. Mana men shu yerda adresini tushuntiraman. Agar Sergelidan kelayotgan bo'lsangiz, Sergelidan vokzal tomonga ketayotganingizda chap o'ng tomonda Lonkin. O'ng tomonda Lonkin. Turkiya turetski mana bu ekskavatorlar turibdi. Frontalni pogrushchik ekskavator deydim, shunaqalar turibdi. Bemalol kirib ichkariga, bemalol kirib, naqd pulga, lizingga bemalol xarid qilishlari mumkin mijozlarimiz. MST-miz demak motori buni Perkins motor, angliski motor i korobka angliski i motor yig'ilishi Turkiya. Mana bu Perkins motor ko'pri ana ularda frontalni pogrushchik ko'plar turadi-da. Ne, ne, Perkins motor bu yevropeyski angliski motor. Da, da, boshqa traktorlar ham turadi i bu 542 S'imiz, например, joystickli. Именно 542 S joystickli, 542 oddiy richagli. Kim bularga texnikalarga qanday garantiya? Abrahim aka? Bu texnikalarga 1 yil mobaynida 52000 matachas
2000 mata. Da, 2000 mata çes garanti. Tanirovka endi da, mijozlarimiz uchun tanirovkani ham qilganmiz. Azia platforma degan. Azia platformamizga. Tak. Qarashli. Salarka bak ekan, salarka qancha deydi? Salarka bak, buga salarka 150, 180 ta ketadi salarka bakimiz. Ha, to'ldirsang? Da, o'ng tomonda dizelni salarka bakimiz, chap tomonda gidravlika mana. Ha, chap tomonimizda gidravlika. Bular endi oddiy oddiy varianti bor. Например, orqadagi qovushimiz strelasi chiqadi, qo'shiladi. Oddiy variantda strela yo'q. E plus bu yerda kichkina qovushimiz bor, 0. Bu nechida turibdi? Keyin qarang, mana bu qovushini o'zida ko'ryapman, mana bu gidravlika. Bu chelistmi bu? Da, da, chelist, chelist ochiladi. Nima, o'zimiz tilda jag'i ochiladi. Bunimizni yerimizni anaqa qiladi. Nima deydi? Tekisliydi. Shunaqa variant anaqasi ham bor. Mana bu beton bloklar bo'lsa, kattaroq bardurlar bo'lsa, uni qisib bor. Da, da, uni qisib olib ko'tarib tashlab olaradi. Da, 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 xuddi mana shunday. Qarang, bu yerda joystikli deysan? Ha, bu yerda joystikli. Bu bu mana bu 542 imiz richagli, oddiy richag. Salonni ko'ramizmi? Yo'q. Salonni. A, yuring ochib ko'ramiz. Salonni qaysi ochiq edi? Bunisi ochiq edi. Tak, bunisi ochildimi? Qarang, bu yerda mana bularni kichkina ekan baloni, bularniki kattaroq. Da, da. Mana bu 544 S, 544 oddiy S sizligimizda oldidagi, orqadagi balon, katta balonlar 3 ta variant poweroti bor. Da. Da, oldi, orqa, oldi orqa bir xil, 3 ta variantda buriladi. To есть крабуй ходы бар, крабуй ход бу ён бошига, да. И прям ма бу вилышны, то есть фронтальный погрузчигимизга ўхшаган бурилишлари бор. 3 та положенияда и оддий положенияда бурилишлари бор. А ма бу 542 ларимизда эса олдидаги балон кичкина, оддий олдидаги рули бурилади, оддий. Бунда орқа балони ҳам бурилади. Да, бунда орқаси ҳам бурилади, олди орқа. Зўр экан бу ҳам. Бу ҳам ричаглими, бу ҳам жостига? Bu joystikli, bu 42 oddiy. A bu bu 544 S-ligimiz joystikli, например. Joystikli deganda S-ligida joystikli deganda nima kiradi? Joystiklikka mana oldidagi qovushni boshqarish bitta joystikda, например. I orqadagi qovush, например, orqadagi qovushni ham стрелани ҳам джойстик билан бошқарилади. Ага, мана булар дополнительный нима деди? Булар дополнительный, например, отбойный молотокка заводской олиб келинган, ну, ҳозир комплектга кирмайди у отбойный молоток. Кейин заказ қилишса, уларни олиб кеб берамиз, худди отбойный молотокни ўша жойга улаб ишлатсам бўлади. Ана у бетон ёрадиган молоток, да? Бетонни молотокни ёрадиган. Кейин, а, қаранг, мана бунда бошқача стрела турибди, бунда бошқача стрела. Мана бу выдвижной дегани қандай деди? Да, да, мана бу выдвижной 1.5 1 метри 20 сантиметр чиқади. Узунлиги, да, ўзида чиқади. И плюс быстросъёмнигі бор, ковуши, мана быстросъёмник ковуши бор. А 542 простойимизда nima deydi? Yo'q, mana bu быстросъёмнигі и unaqa stirlamiz ham chiqmaydi, oddiy bu, oddiy varianti. Molotok qo'ysa bo'lar ekan. Lekin bunga ham, da, molotokka быстросъём ana bu hozir yangi chiqqan analoglar ko'p, qovush aylanib, kabinada, kabinada o'tirib bitta odam, например, alishtirsa bo'ladi. Alishtiradi, keyin ana hozir yangi chiqqan qovush bor-ku, buni aylanadi, har xil manipulyatsiya shunaqalar uchun ishlatiladi-da. Так, и основаниясы ham bunda surilar ekan. Основаниясы ham suriladi. И bu основания hamma modelimizda suriladi. MS-da 542 S-da, 42 oddiyda, 44 S-da, 44 oddiyda hammasi основания suriladi. O'rtaga, chekaga. Bular gidravlikalari ham angliskimi yo turkiskimi? Yo, angliski, hammasi angliski deydi. Основной трансмиссия коробка. Да, да, да. Трансмиссия коробка hammasi английский турты. МС-ты сборка. Бу ана орындықлары ішіден айланады. Орындықлары айланады жойдан. Мана арқаңға басқарадыганлар ham joystick juda bir удобно. Ойнасы типаға ашылады, бу. Ойнасы типаға ашылады. Кондиционер бар, печка бар. Қысқасы кондиционер бар. Да, қысқасы нима болса, шофер үшін жа қолайлықлар бор кабинада. Мана жано диагностика, да, да, да.
gidravlikan diagnostika qiladiganlar ekan. Gidravlikan qiladiganlari da. Ularda hammasini diagnostika qilib, shu yerda o'zidan ko'rsa bo'ladi. Remontlar zapchasi bo'yicha qanday? Aka, zapchasi bo'yicha remont zapchasi bo'yicha holi mana shu yilda biz xuddi MST ga, например, zapchasi уже olib kelishni boshladik i olib kelib bo'ldik уже hammasi почти ishda hammasini. Servis vaqti kelsa сразу servisga osha kelishilib, servis olib borib hammasini qo'yiladi, remont qilib, yangi moylar qo'yib berasizlar. Da, da, servisimiz bor, например, 3 ta texnika mashinamiz bor, mexanik bollarimiz bor. Bu viloyatga borasiz. Bu yo Qoraqalpoq, bu yo Andijongacha hamma joyda texnikamiz bor. Surxondaryo, Termiz, hamma joyda texnikalarimiz ishlayapti. I servislarga borib, servisga qarab yigitlar 1 yil mobaynida servisga qaraladi. A servis va ana nima deydi? Garantiyadan chiqqandan keyin uni ham ana chaqirsa bo'ladi. Garantiyadan chiqqandan keyin ham chaqirsa, unda ham boraveramiz. Misol mana garantiyadan chiqqan texnikalarimiz bor, zapchas deb kelishadi, zapchasni biz zapchasni beramiz. Zapchas ketsa, bu texnikalarni ko'rsatdingiz. Mana bu yerda men qiziqdim. Mana bu kabinasi buriladiganmi, beton mishalkalari bu ana u. Da, da. Bu bazalar ichida ishlaydi. Bu 2 kubalik samozagruzuvchi, короче, o'ziga o'zi masalliqda solib, beton qorib, to'kib beradi. Bu misol kabinasi bilan 270 gradus aylanadi. Ha. 270 gradus aylanadi i plus mana bu oldida napravlyayushchisi bor. Bu obyektni o'ziga borib ishlaydi-da, to'g'rimi? Bu obyektni o'ziga borib ishlaydi. Mana anaqasi bor, navosi deymiz endi. Napravlyayushchi sement bu navosini chiqaradi-da, obyektni oldiga borib, shu любой joyiga to'kib beradi. Например, kabina bilan burilganda, kabinada ko'rib, shu shofyor ko'rib turadiki, betoni qayerga to'kilyapti. Buni motori qanday? Motori gidravlika sistemasi, transmissiyalari? Buni mana praktikamiz, например, bir 7-8 yil, bir 10 yil bo'ldi. Именно mana shu o'zi обычно ko'proq texnikani mana shu Karmix sotishamiz. 60-70% Karmix sotishamiz. Shuncha yilli mobaynida bizni praktikamiz endi bu mashina bo'yicha praktikamiz ko'p. Asosan bu mashinamizni ko'p sotishamiz. Qaranglar, o'rtoqlar, ichida amari joystick, ikkita kompyuter bor ekan, ikkita monitor. Kameramı bu nima ekan? Bu kamera bo'lsa kerak-a? Bu например kamera. Shu shofyor o'tirganda mana kabina chap tomonda turibdi. O'ng tomonda kamera bor, o'ng tomonni ko'rsatadi, yon boshini. I orqada kamera turibdi, i bochkasiga kamera qaratilgan, o'shani ko'rsatadi o'rtada turib. Keyin qarang. Konditsioneri bor ekan-a? Konditsioneri? Men bunga qiziqdim. Konditsioneri mavjud bu da, da. Konditsioner bor. Mana bu politsiyaga shu yerda o'zidan moy tashlanadi, moy tashlanadi. Например, bu 1.8 kubamiz edi, mana 1.8imiz endi 2 kubalikka aylandi. Bulardan например, avtomatik yo'q anaqasi. Qolgan hamma modelida avtomatik mana bu asosiy ko'p turishi, ko'p ishlaydigan anaqa joyiga avtomatik yo'q beriladi o'zi. Qarang, zo'r narsasini ko'rdim, o'rtoqlar. Karcheri bor ekan o'zida. Bu yerda karcheri bor. Yuvib tashlaydi, boshqa narsalar qilib boshlaydi. Ishdan keyin yuvadi. Agar svobodniy bo'lib turgan bo'lsa, karcher qilib ham ishlatsa bo'ladi. Zo'r. Karcher qilib mashinangizni yuvsangiz ham bo'ladi. Bu nima qilar ekan? Bu mana karcherni oldiga karcherni kulchat qiladi, yoqadi, orqaga например, suv oladi bochkasiga mana bu anaqadan. Mana bu qo'ysa necha metr chuqurlikda oladi keyin bu? Так, шланга shlanga 5 metr bo'lsa, o'sha 5 metr joyga tashlasa, 5 metr joydan suvni yo'nqisiga tortib oladi. Ustidan suv to'ldirib beradi birinchi, keyin tortib oladi. O'zining yo'nqisi necha litr bo'ladi? O'zining orqasi ekan. Buni yo'nqisi katta ekan. 600. Bu kichkina yo'nqisi, bakda kichkina, da. Bu chunki kubasi kichkina. Mana например, 3-2 kubamiz, 3-2 kubamizda boyaga aytganimizdek mana Кондиционер бу дополнительный радиатор қўйилган. Бу нимага? Бу гидравликамизга қўйилган. Гидравликамизни совутиш системасида энди бу совутади. Бизда шароит оғир, бетонда бетон оғир иш и автоматический смазка, да. Автоматический смазка бу. Бу яқа литол
bo'lmasin. Solidol, litol i aptol qo'yiladi birga-bir i o'zi avtomatikki ishlagan payt vaqtida o'zi avtomatikki o'zi tarqatadi. A qolgan mamlaqa joylariga rushnoy bunda ham o'zida beriladi. Bu yerda nasoslargacha bor ekan-a mana. Da, da, da. Nasosini shotchigi ham bor ekan. Necha litr haydaganini ko'rsatib turish. Buni например, mana hozirgi yangi kelayotgan modellarga zavodga aytib qo'ydirdik. Bu strahovochniy bu. Например, u yoqda nasosimiz u pastda turibdi, o'ng tomonda pastda u mabu bochkadan orqadagi yo'mqus bochkasidan qoraydigan bochkasiga suv tashab beradi. O'sha mabodo o'sha nasosi ishlamay qolgan vaqtda bu strahovochniyda mabetdan prямой mabu ventilni ochasiz, betga shlangini ulaysiz i mabetda shotchik bor. Qarab turadi. Ha, mashinadan prямой bochkaga tashib beraveradi. U ishlamay qolsa, texnikamiz to'xtab qolmaydi-da. To'xtab qolmasligi uchun mana shu narsani qo'yilgan. Mana aytganimdek, kamerasi. Bu kamera orqadagi kameramizda. O'zini qarang, keyin changlada ishlaganda o'zini adilni mana changi poglashitel deydimi? Filtrdan tashqari changda. Filtrdan tashqari anaqamiz ham bor. Bu vazuvchli filtrimiz. Ammo bu yana bitta sovutish moslamamiz, radiator. Bu anaqaga motorga например bittasi gidravlikaga sovutish bo'lsa bittasi motorga bu sharoitda bu yerda motor ha i motorlari bu yerda necha ot kuchlar hamma ana motori 75 ot kuch 75 kilovatt oddiy bu ham Euro 2 oddiy reyshni aparat ana bu 4 ta silindrli yuchay da 4 ta turbo turbinli motorimiz. Orqada turbinasi bor ekan. Da, turbinli motorimiz. Keyin yana bitta narsasini ko'rdim-da, ana bu tipada dozatorida motori turibdi, anaqa motor. Nima deydi? Da, kovushda. Vibrator deydimi yoki kovushda deganmi? Kovushda mana bu turgan anaqamiz vibrator. U o'zimizni tilda aytganda nima deydi? Qoqadi. Ana buni to'g'ri shag'al, sement hali yopishmaslik uchun shunday mahsulotni olasizki, bochkangizga to'kasiz. To'kib bo'lgandan keyin qovushimiz ochiq holatda uni ichkaridan boshqarib, bosh tugmanchani bossa, bu silkitib qoqib yuboradi. O'sha qotib qolish yo'llarini oladi. Bir xillar ham tushunmashi mumkin bu texnikalar o'rtoqlar. Sementni yerdan o'zi oladi, qumni, shag'alni hammasini yerdan olib, suvni ham o'zi sop, qorib, yana o'sha obyektda ana bu apalovka bo'lsa, o'shani ichiga borib tashab beradi. Shunaqa texnikalar bular. Polni suvi mana 270 gradus almashadi. 270 gradus aylanadi. Aylanib, kabina bilan bo'chka. Bu yerda bitta odam hammasini qilib beradi, mana bu. Bitta odam hammasini boshqarishga ega bo'ladi. Faqat quroqlarni oldiga qo'yib qo'ysa, o'sha to'kib bersa bo'ldi. O'sha mahsulotni olib kelib sementni, например, shag'alni, pisok deymiz, ish shag'al, shebin. Bularda ham o'rtoqlar ko'ryapsizmi? Ishlash obyektiga olib kelsa, o'sha joyini o'zida plyusi anaqa vaqtdan yutishi, o'sha tomonlama juda bir. Da, o'sha joy oldida hammasini qilib ishlash obyektda joyida sementni qarib beraveradi. Любой anaqani markani, например. Buni ham o'zida konditsioner kabinada. Da, da. Radiator gidravlika охлаждения. Gidravlika охлаждения. Avtosmaska turibdi. Avtosmaska turibdi. Karcher. Karcher turibdi. Shotchigi ham bor ekan, suv shotchigi. Da, strahovochniy bu anaqamiz. I nasosimizda. Mana shunaqa. I orqasida mana bu nima deydi? Protivavez deydimi buni? Protivavez o'rniga suv bak qo'yilgan. Suv bak qo'yilganda. Kameralari, hamma narsasi orqaga ham, oldiga ham shu yuradigan. Yurish qanday buni? Ishlayotganda ham yurib ketaveradimi? Yo'q, qayoqqa? Mana bu bitona например, nima deydi? O'sha obyektda hamma mahsulotni olib kelgandan keyin hamma mahsulotni taqsimlab o'zi soladi-yu, i prям solib ishlayotganda xuddi mana bu qorib turaveradi, aylanib bochkasi. Bochkasi rastvorni aylantirib turaveradi. Bu yurish paytida rastvor i plus rastvor o'zi qoraveradi. Obyekt borib to'kadigan joyigacha borguncha tayyor o'sha mahsulotni i to'kib beradi. 270 aylanadi. Например, ko'chamiz bir kichkina bo'lsa, oldi bilan kirsa, orqalab chiqib kelishga qiynaladi. O'sha paytda texnikamiz 270 gradus polni aylanib orqaga qaraydi. U yerda переключателimiz bor. Gidravlikki rulni to'g'ri boshqarish uchun i orqaga xuddi oldiday chiqib kelaveradi. Orqaga.
kabina bir yaka karaydı. Kabina bu tamamı götürdü. Kabina bana hazır çap tamamımızda. Aha. 270 ayda aylantırganımızda. Kabina bu tamamında durdu. Bu çıkabilen kabina polni aylanıp durup kabina bu 10 tamamımızda keladı. Maşetke keladı. Maşholatke keladı. İyi oldu gen. Bir bu malam. Bu nasıl çihol durdu bu? Bu çihol. Yangi dekorun ana olup durursun ben. Yo, endi da. Çiholumuz nima dedi? Çiholumuz bu kundan başkadan saklıydı endi. Satış mabayında ozgina turib qolsa mana bu kunda. Bugün sotsalar çiholi bilan birga sotib olasiz. Ha, sotsamiz çiholi bilan. Konechno, zavod zavod qanday zavodda chiqqanda nima kirsa, hammasini o'sha. Keyin qarang, mana bu yerda nasos ko'ryapman. Bu nima? Salarkan o'zingiz tortib olamiz salarkani. Bu yerda salarkamiz salarka bakımız bu yerda mana bu buni ham yangi mana partiyalarda qo'ydirdik. Bu salarka anaqa nasosimizni qo'yishimizni boisi anaqa sababi juda qulay. Bu ham ichkariga ikkita perekluchatli bor. Ikkita holatda kulchat bo'linadi mana bu yerda. Mana o'rtada turibdi. Mana bitta holati, mana o'rta neytral, ikkinchi holati. Bu ham bakdan tashqariga salarkani to'kib beradi. Ham tashqaridan ichkariga salarkani tortib beradi. Keyin ana bu nima deydi? Optikski. Da, optikski buni glazoklari bor. Qancha quyganingizni aytdi, anaqalari bor. Uzuni elektroniy. Da, i plus oldidagi tabloda kabinada ko'rsatadi palchik ma'lumoti. Da, qancha qolganini o'sha mana bu datchik. Zo'r ekan o'rtoqlar, qaranglar, mana bakidan o'zi salarkasini chiqarib tashlaydi, kanistr qo'ysalasiz. Keyin kanistrda bochkada olib kelsangiz, qiynalib sovutmasa o'zi yana tortib beradi. Yana tortib beradi anaqaga bochkaga. Vazdushniy anaqamiz, tormozli sistemamiz bu Sorrel brendovi bu ham sistema tormozli. Bu mashinamizda o'zi beton ishi sharoit og'ir, beton ishi og'ir mashina, og'irda. Shuning uchun bu mashinamizda xavfsizlik birinchi o'rinda, tormozimiz yaxshi, tormozimiz qisqasi sifatli tormozli sistemamiz bu Sorrel brend anaqamiz. Abdurahmon aka, men buni menimcha ko'plar tushunmadi, nima uchun bu turgani? Bu qumni o'ziga tepaga ushlab qoladi, mana chang qumlarni bu tozaroq bo'lib turadi. Bu tozalab beriladi. U ichidagi parragi bor, u aylanadi. U aylanganda sentrifuga, da, u aylanganda ichiga mana bu nima deydi? Qum kirishidan saqlaydi. Filtrga, mana bu qog'oz filtrga ketmaydi, da. Havo kirishini ta'minlaydi. U mana bu grubi anaqalarni o'zidan tashqariga anaqa qilib beradi. Mana shunaqa bu tomonda texnika mana frontalni pogrushchik, ekskavator pogrushchikli oldida vilkalarni ham aytmayapmiz, mana vilkalar bor ekan kovushda ichida. Da, da, 542 544 S 542 larimizda nima kiradi? Komplektga vilka kiradi. Oldidagi bir kovushimiz kiradi. 027 arqadagi kovushimiz, kichkina kovush 012 kuba kovushimiz. Qaranglar, shunaqa komplektatsiyada kelsalaringiz, aytganimdek, mana Sergeli mostidan, biz Sergeli bozordan mana bu vokzalga qarab ketishda o'ng qo'lda turibdi. Mana Longking MCT deb turibdi. Shu yerga shunday kelasiz, har kuni ishlaysizmi? Chamba yashamgina. Har kuni kelsalaringiz, bu tomonda vilichni pogrushchiklar ham bor ekan. Vilichni pogrushchiklarimiz dizelni, например, vilichni pogrushchiklarimiz dizelni, Longking bu ham motor oddiy o'sha yuchay 4 rядный oddiy reyshni apparat 3.5 metr tepaga ko'taradi. Tepaga ko'taradi 3 tonnalik, например. 3 tonnani? Da. Bu o'tdi, ha, bo'ldi. Bu 2 tonna ko'taradi. Bunimiz elektrический vilichni pogrushchikimiz. Bu 2 tonnani ko'taradi 4.5 metrlik. 4.5 metrga. Keyin bularni bir sutka ishlaydi, bir sutka qancha 8 soatdan zaryad oladi. Da, zaryad oladi. Kunduz ishlab ana qilib. Da, xuddi shunday. Bu dizellar qanday dizellar? Bular yopiq pomeshcheniya, yopiq skladlarimizga juda asqotadi. Hech qanaqa o'zidan anaqa chiqarmaydi, da, toza, ekologik deydimi? Bularimiz dizelni. Ko'chada, katta skladlarda. Katta skladlarda. Endi bularni ham hammasini bari ishlatavursa bo'ladi endi. Yopiq skladga farqi. Lekin bir xil dori skladlar bor. Oziq-ovqat skladlariga elektrikski deb ishlatyapti. Elektrikski qanday garantiyasi? Batareyasiga garantiyami? Elektrikski ham xuddi shu. Bir yil garantiya elektrikski. Keyin qarang, bilasizmi, mana batareya charchaydi asosida. Necha yilda almashtirish kerak bular? Yangi batareya qo'yish kerak bular. 5 yilmi, 6 yilmi, 7 yilmi? Bular вообще завод изготовитель
Tak, adashmasam qanchaga berishadi? 5 yil, 6 yil mi shunday atrofda. Mana bu elektromobillarga 10 yil. Yaxshi eksploatatsiya, yaxshi eksploatatsiya nima deymiz? Osha o'zini qonun qoidasi bilan zaryad qilgan holdagina osha 5 yilga mana shu anaqalarimiz chidab beradi elektrisi. 5 yilda o'zi 2 marta, 3 martalab pulini ham chiqaradi batareyasini. Texnikani ham o'zini pulini chiqarib beradi. Xuddi shunday. Kelsalaringiz, mana aytganimdek adresini bemalol kelib, mana bu qilib yangi batareya xohlasangiz, mana 5 yil, 10 yildan keyin yangisi yoki dizel bo'lsa, seriyasi bo'lsa telefon qilasiz. Abdurahim aka o'zi mana tushuntirib, agar klientga bo'lib kelsangiz ham texnika olmoqchi bo'lsangiz, Abdurahim akani chaqiring desangiz, mana videodagi Abdurahim akani. Rahmat. Sizga hammasini tushuntirib beradi mana shu texnikalar bu yerda mana 3 tonnalik elektrikli kim bitta qiziq narsasi bu strelasi oldiga orqaga ham bo'ladi. Da, oldiga orqaga i tepada anaqa smishena yonboshga suriladi. Yonboshga 20 sm bu yoqqa 20 sm o'ngga chapga da razmerga tushmasa suriladi. Bular hammasi nalichida bor, ha? Da, nalichida hozir turibdi mana 3 tonnaligimiz 4.5 metr baland ko'taradigan 3 ton 2 tonnaligimiz 4.5 metr ko'taradigan nalichi o'rtoqlar mana shunaqa texnikalar bu yerda Abdurahmonga tushuntirib beryapti mana shunday kelsalaringiz yana aytayapman Sergeli bozordan kelishda vokzalga qarab kelishda shu yerga kelasizsa texnikalar ko'p mana hammasi zapchastlari ham mana bu yerda zapchast magazini servis hammasi agar gidravlika moylari kerak bo'lsa shu yerda hammasi bor filtrlarni qanaqa bo'lsa hammasini shu yerda o'zidan agar vaqti kelsa servis vaqti kelsa ularda ham mana bu 1 yil ichidami yoki 6 oymi qancha vaqt ishlagandan keyin hammasini qilib beradi texnikalar ko'p adresini tushuntirasiz telefon nomerlarini video tagiga qoldiraman qanaqa texnika kerak bo'lsa kommentariyaga yozsangiz bo'ladi yoki bemalol telefon qilib o'zlariga so'rab narxlarni kelishib kelishtirib bersangiz kerak narxlarni to'g'risini yo'q boshqa texnika bo'lsa ularni ham mana qilib nima deydi olib kelib berasizmi shunaqa qilib kelishib sotib olsangiz bo'ladi ishlatasizlar salomat bo'lsinlar rahmat sizga Abdurahim rahmat salomat bo'lsinlar o'rtoqlar agar mana shuncha texnikalar agar zapchasi kerak bo'lsa shu yerda zapchasi bor hammasi salin blok deysizmi podshipnik deysizmi qanaqa zapchasi kerak bo'lsa mana даже oddiy starterda даже bindeksigacha turibdi bu yerda salin bloklar hammasi salin bloklar mana bu adro основной гидромостларни mana shular ko'p iznos bo'ladigan narsalar bu yerda mana hamma narsalari bor bu yerda har xil manometrlar ko'ryapsizlar mana bu yerda buni bilmadim nimaligini lekin qiziq zapchastga o'xshaydi так hamma narsa bor mana anavi распределительni bloki воздушный распределительный блок автосмазкалар ko'rasiz hamma narsa filtrlar gidravlika filtr bu yerda ham gidravlika filtr gidravlika тонкий очистка Джон Дирде ham shunaqa turadi manimcha и даже ключлар ham bor ekan ключ набор мой nima deysalaringiz mana satil satillab Hyundai moylar turibdi Hyundai moylar spes texnikaga eng yaxshisi так bu tomonda ko'raylik qani nimalar bor ekan bu yerda ham zapchast mana bu beton nasoslarni zapchastlar mana распределительlar рычаг filtrlar hammasi даже gidravlika filtrlari eng ko'p ana bu kerak bo'ladigan texnikalarda eng ko'p kerak turbo kompressor starter nasos ana bu shatun hammasi nalichida bor основной гидронасос gesti nima kerak bo'lsa o'sha shu yerga kelasiz adresini tushuntirdim bu yerda ham mana shunaqa narsalar bor так mana shuncha zapchast bu nima bu mana bu kardanmi kardan hamma zapchast mana ichida bor ekan kelasizlar texnikani sotib olsalaringiz и texnikani sotib olganlaringizda shu yerda servis qilmoqchi bo'lsangiz hammasini olib ketaverasiz texnikani sotib olganlaringizda ключ наборlar beriladi o'zida ichida instrumentlari pastida mana yana instrumentlar zapchastlar ko'ryapsizlar ana moslar reduktorlari polvoz silindrlar hammasi reduktorda bortovoy reduktorda shisternalargacha tayyor turibdida даже mana tablolar ham agar kimga kerak bo'lsa gidravlikalar troslari hammasi nalichida bor har xil mana bu ana bu suvni anavisi esimdan chiqib ketdi kristavinalar ko'ryapsizlar elektrika shisterna klapanlar и karcherni gidro klapani ham hammasi bor переходник и полумуфталар ham bor ekan mana полумуфталар manimcha juda ham kerakli narsa bu yerda rычаглар hammasi val
bortovoy reduktorda katta shisternalar, kichkina shisternas, kovush, vilka, hammasi bor. I formalarni ko'rayapsizmi? Tayyor turibdi. Agar klient sotib olsalaringiz, mana mana bunaqa forma ham sizga tayyor qilib beradi. Konditsionerni pechkalargacha tayyor turibdi ekan. Hamma narsa nanchida bor, radiatorlar u tomonda. Agar texnikangiz qanaqadir ehtimolga qarshi ehtimol uchun zapchas kerak bo'lib qolsa, izlab yurmaysiz, bemalol shu sotib texnikani sotib olgan joylariga kelib murojaat qilsangiz, yangisini olasiz. Kovushlar, palets, mana hammasi nalichida bor.